Dafından keyin aka ukalar kelinglar, qolinglar. Payg'ambar alayhi salatu va salom mayitlaringizga Yosin surasini o'qinglar degan ekan. Aka, Yosinni avvalgi 2ta mubinini siz o'qing, keyingi 2ta mubinni akam o'qisinlar, keyingisini men o'qing, oxirgisini kechki kenji ukamiz o'qib, Yosinni bir o'qib qo'yaylik deb otangiz tepasida, onangiz tepasida Yosin surasini o'qiganingiz bormi? Bor, ming afsus, barmoq bilan sanarlik. 3-4 kun ta'ziyada belni bog'lab mahkam turamiz. Keldi ketdi bo'lyapti. O'sha o'tgan insonni devday tog'ni ursa talqon qiladigan farzandlari mana bu yerda turibdi-da. Bir masjiddan yoki bir noyib imom yoki bir ahli Qur'on qorini olib kelib turib, o'sha 3 kun 4 kun ta'ziyada o'shanga Qur'on o'qitib qo'yamiz. Bizlarchi otamiz orqasidan Allohning kalomini o'qishlikka yaramaymizmi? Bizlar qanaqa farzandmiz o'zi? Otamizga taborak o'qib bera olmasak, onamizga Yosin o'qib bera olmasak, qandoq bosh ko'tarib yuribmiz farzandman deb. Ey ota, men nodon farzandingizni kechiring. Men ahmoq farzandingizni kechiring. Men ham farzandman deb yurgan ekanman. Meni bir parchaligimdan mehr berib, issiq sovug'imdan xabar olib, ko'z qorachig'iday asrab, meni yedimasdan yedirib, kiymasdan kiydirib shu voyaga yetkizdingiz. Men ahmoq o'g'lingiz sizni dafn qilganimdan keyin Taboriy surasini o'qib bera olmadim, ona. Yosin surasini o'qib bera olmadim, ota deb bir o'zingizni bir aybdor his qilyapsiz.